Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər, həftəlik mühim xəbərlər proqramımızı kövrsənlər qarşılamız. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2022-ci ilin 4-cü dekabr yüksənbə. Hər yüksənbə günü atdığanda bir həftə ərzində bulub ötən məyli Şərq Türkiyəstan əlaqədir olsun və ki dünya gün tərtibindəki Ən vacib xəbərlərin hüzurunuza qısqa analiz qan şəklində sunub gəlirik. Qənun da olsa bu həftə jarayında buлып ötən ən vacib xəbərlərə göz yurgurtub ötərdik. 1-ci xəbərimiz Şijinpunğa qarşı namayiş doluğunu bütün Xitayğa kiñaydı mövzulu xəbərimiz bu qədər körmədimiz. Əlbəttə biz ötən həftə yekşənbə günümü bu vətənimiz Şərq Türkistanın paytaxtı Ürümçdə Xitay təcavüzçülərininkə qəsdənlik bilan od quyub köydürüş, 40 netçi kirlendişimizden şehit buluşuğa ıı, sebep bulan bu cinayet sebeplik Öteki ıı, ötke haberimizde bu naidi kan tepsili halette beğendik. Bir hepti ceryanında elbette bu ürümcülük ki bu cinayet e, ıı, vatimiz Şarık Türkistan hatta Hıhtay'ın işçideki bütün şehirle ve hepti kündülük haberlerimizi körüp durduğuna bütün dünyayı yamırgan bir hareket oldu. bu, bu haberimizde bütün masalan fransiya xalqaro radiosini xabrida yigirma yettinchi xabarda qabrida shizini bu atalmish virus yuqumini nolga tushirishda qat'iy taramayiz degan bu sasatsi bu so'zni shiltib turib jinoyat ishlayoii vatanimiz sharq turkistonda eng aqiyotgan bo'lsa xitoyninki shaharlardami xitoy o'lklarniki barliq shaharlardami bu pojini o'zlirgi kelishidin alsirgan xitoylar butunlaybutunlay huqutin tushishing kerak bu qamolni butunlay yo'q qilib o'tishing kerak degan shaklda shu arolab ko'cha ko'chalarga chiqib yigirma beshinchi noyabrda urimchida boshlagan yigirma oltinchi noyabr kechda shanxay ui butunlay ko'chalarni qoplab ko'ryotganimizdek ichidam albatta ijtimoiy fvosko'p k istefo berishga və bu qamalni boş tışqı çağırdı deyib puhradılar. Xəbərdən yekşənbə günü sansızlığan deyib puhralarib Beycin, Şanxay, Vuhan, Nanjing, Lanzhou, Chongqing, Chengdu və xeyli başqa nürgün şəhərlərdəki mərkəzi küçələrə saldaq tökülüb bütünlər hər bir şoarda bir əvaz deyə məndə bütünlər şigimpona hüquqdan çüş, istibab eləşəyə çağırırdı adamlar. Çağırdı. yigirma yettinchi noyabrdagi xabard yana shu shanxay puhradri urimchi o'tdir yo'ligi urumchida boshlangan bu urimchi e, o'tdir yo'lig'i yig'ilib urimchidagi o't otida qazo qilganlarga ta'ziya bildirgan va yigirma oltinchi noyabr keshi xitoy tarafidan xitoy saqchilar tarafida qo'lga qiligan kishilarni quyib berishini talab qilib xitoyning o'lkalarida e, shanxay va boshqa shaharlarda urimchida tutilganlarni qo'yib berish to'g'riliq chaqiriqlarni e, qildi şunaqla Şedimpoq istepa bərsun, Şedimpoq təqiqdənçüsün deyəndə naibə küçlük şəkildə çaqırıqları, şuarlarını toplaşdıranda. Və şunaqla bu ağ kağız məsələsi, A4 kağızı ki bu ağ kağız narazılıqı bütün dünyanı, Xitayının barlıq ölkələri, şəhərlərlə gəmayəndə, əlbəttə Xitayın bu ağ kağızı şiltişidiki -şil bu ağ kağız namayişi narazılıqı diktator siyosati o'zinin puhrolini butunlay hech qandaq ovoz chiqog'ili qo'ymasligidan iborat xitoyninki diktatorligini vakshiylikini bildirish uchun simollik shaklda ishlatilgan bu norozilik harakiti butun dunyoga kengayganligini hammiz bilmiz shundaas shu chingdu shahari va chingdu shaharidagi namoyishchilarikidai yakshanba kuni o'tkazilgan namoyishda ömürlük hakimiyet yürgüzüşke karıştırayla, müstebitlikke karıştırın, erkillik ya ki ölüm digendek, şu arlarına toluşup, sakçılığa bilen tırkışıp, delip, bu şekilde naiti kürmanlıgan şekilde halk çıkıp namaz kıldı Ve ürümçüdeki ülüp getkerlerine taziye bildirip kıl hem de. ve ı, bildirip, ı, hem de. Nokta, ı, başka abayı yukarıda söyleyip ötkünümüzdeki başka şehirli, Hubi ölküsü, Wuhan şehri, va shundaq qilib boshqa bejinni atrofidagi chiqqan namoyishdimi shanxayniki bu oq qog'oz ko'tarib norozilik qilish bildirgan ammagmi shanhay g'ayrat qilib shanxayda tutqun qilinganlar qo'yib berilsin degandek bejinniki namoyishchilari bu shaklda noroziligini bildirdi shunday qilib xitoyni danliq universitetlaridagi o'quvchilarmi masalan chinha universiteti nanjin aloqa institutiga o'quvchilar degandek hammasi ko'chalarga chiqib shian guonjo shularni hammasi taraf tarafda barliq shaharlarnitigidak xalqlar uququchilar namoyishni kuchlik shaklda elib bordi albatta bu bu haftadaki eng muhim xabarimiz bu urimchini urimchidiki bu jinoyat o't qu'yib o'ldirish jinoyati kelib chiqqandan keyin yom'irg'an hammamizga ma'lum har kundagidekg muhim xabar bo'ldi butun dunyoda kechkiyngi xabarimizga o'taylik turkiya tashqi ishlar ministrligi xitoydan o't obitini sababini oshkorlashni talab qildi albatta shu o'limchiliki e, o'tni ko'ydirib o'ldirilgan qarindoshimizning masalasidan keyin kelib chiqqan bir ish albatta e, bu jinoyat sodir bo'lgandan keyin albatta e, 26 noyabr tashqi ishlar ministerligi yozim bayonoti e'lon qilib 40 nechadan ortiq kishiningki o'lganligi e, hayotidan ayrilishiga sabab bo'lgan bu echinishliq o't opitiningi kelib chiqish sababini xaliqaro'a oshkorlashni talab qildi bayonotda xitoy xalq jumuriyati shinhia yuz bergan o't opiti natijasida hayotidan ayrilgan va yardar bo'lganlarnin borligini qattiq qayg'urish iida bildik bu echinili v ta'ziya bildirimiz hamda ii aqishia tilakтashimiz bu munosabat bilan echinischlik o't optining kelib chiqishi sababining haliqaro'a oshkorlanishini aşkarılınışını kütümüz degen şekilde bayanat, yazın bayanat ilan kılındı. Elbette, ictimai uçur vasıları da halkımız, dünyanın arka şeylerdeki halkımız hıl mı hıl inkaslarını yazdı bununla. Biz dün sonra o tam da bunu hıtaydı mı digendik. Lekin katırlı körmelerimiz bir devlet halkara münasebetlerde hem de bu bayanatının içi biz arzu qığan, tələb bizla Bugün mevcut ekvalda bunu doğru düşünmek gerek. nurgun devletler var dünyada. Lakin, kayısı devletler müşincilik bozu mu? Elbette devletler oturuştu ki münasifetini közge ağan. Bunun karabı bunu nezirimizin bunundan sağıtıkan şekilde emez. Biz arzu etkilen şekilde telebbüz e, ibaretle, ibaretle işletilmeye geldik için ayıp, leşlerden ibaret, e, ihtimal ki bu neyse, e, hayacan so'zlar bu albatta mushunchilik bo'sii surishtir qilinishi ta'ziya bildirishi bu ijobiy qadam deb qarashimiz kerak kan bugungidek turkiyani atrofidagi nurg'un dushmanlar qoplab ketgan qandoq qilsam turkiyani yiqdiman deb tutun kuchi bilan xitoyniki o'tganlarda biz xitoyning a shu jeng chong katta boshlari kelib davomli holatda buyerdaki uyg'urlarni ahvalini buzish uchun xitoy to'xtamay tirishiyotgan bir <laughs> sharoitdim va Turkiyaning atrofidagi nurg'un dushmanlar <laughs> turkiyaga besim qilib turkiyani har <laughs> xil jihatdan, ichki jihatdan qalay maqon qilib qilish niyatida qilayotgan <laughs> harakatlarni oz ko'p bu yerda yashayotganlarimiz, yashayotganlarimizni aytib yaxshi bilish kerak ham buni. bu yoqda yashamiolloh balki oz bilishi mumkin buni bilib turib yana shundoq bo'lsini eng ko'p uyg'urlarimiz yashayotgan bir davlatda devamlı kalette ya ki bu veya ki başka bir şekilde işbadilerinin bildirilişi bu bir icabi kademle karşımız gerek. Elbette kiinki haberlerimiz de mu bununla alakadar mu e, şu ot abdinin kiinki hep çıkan bu ot köydürüş cinayet din ki kiin meydan kegen namayışla meselesi de mu e, bayanatlarını el haberimizde anlayıp ötümüz. Şunda bir sil veziyette mu keçürüm soru bayanatla ilan kılınışı elbette e, yakışı bir kademde bu karışımız gerek. Hoş, yeni bir haber gelsek. Hüten bilen Kaşgar'da Hıtay'a karşı namayış kötürüldü mağzul haberimiz. Elbette bu mu? Yani şu, ürümcedeki halkımızın e, paci elik şekilde öldürülüşü deyin meydana gelen bir e, narazlık namayışı e, buldu bu hafta işçide. Aksu, Kaşgar, Korlu ve Gülcü koçları namoyishchilar bilan to'ldi o'limchidiki o't e, bilan koydirish jinoyatiniekan va namoyishchilar oq ah kiyimli soqchilarni to'sqinligiga uchrab e, bu oq ah kiyim kiyib olganlarni ko'pinchasi hammasi davomkelyapmiz virus yuqum xodimlaremas e, ularmi bor albatta lekin ko'pinchasi soqchilarmi shundaq kiyimlarni kiyib namoyishchilarni yoki binodan tushiman deganlarni urib o'tkayaideb uryotgan tepyotgan vakshilar ko'rinishlarni köp köydük. Şimdi e, tutun dünya bir örümcüdük ki bu için cinayet yüz beğendikken. E, kamal kılıç bu vahşi kamal kılıç e, cinayeti karşı bir kan şehir yukarı sözler bu şehirlerde namayış yüz bir. Hatta Akkullur mu şu şehirlerde yaşavatkan Hıhtay Akkullur mu e, bu narazlık namayışıga kıtılıp çıkkan. E, namayış Kamal emelden kaldırılsın şu arı, hem de şu ar tuğlaşkan hemde. Muşu, Hotan Kaşkar, Muşkatarlık şehirlerdeki namayışlarda. Ve 26. Noyabr'dan başlayıp, Hıhtay sakçıları bu ıı, e, çıkan, Erkay Siyahlar'da çıkan namayışlarını tutkun kılışka başlaydı. Yani. Bunu İctimai Fikir Vatları'na ait köp gördüm. Ve ıı, Ürümçi ve başka vilayetlerde kan kölemde e, ıı, kol ve iliş hareketi başlayan deyken ıı, ve hatta ki kol ve iliş meselesini mi Hıhtay'ın umuz kılmasın? tutqun qilishnig sababini to'rni fitna ig'va tarqitish tarqatganlig uchun tutqun qildik degan shaklda xitoyning rasmiy doiralari bu shaklda bayonot berishni berishi sindi si kishilar ko'chalarga chiqib xitoyda atalmish yuqum nolga nomida oilaga qamab ə, qamal qilib och qo'yib, qirg'in qilish jinoyatiga qarshi ekanligini bildirishdi va yana shu oq kiyimlik soqchilar bularni oldini to'sib e, to'xtaishga tirishgan va shunailab shu qarshilik ko'rsatib namoyish qiluvchilarni ichida xitoylarning soni bir qadar oz bo'lganligi sababli soqchilar nurg'un uyg'urni qo'lga olgan bo'lsi biroq xaliq davomli holatda qarshilik ko'rsatishni to'xtatmaganedi chunki bu shaharlarda hammamizga ma'lum uyg'urlar hiq bo'lganligi uchun xitoylar oz chiqqanligi uchun qattiq turman degan bo'lsin yani yonmag'an xalqimiz yana bir sinda koi kishilarmi hukumat binosi oldiga yig'ilib qarshilik ko'rsatgan va qamol bekor qilinsin bu qamal deb shuar to'lig'an va bexatrli xodimlari bilan chirkashgan va shundaqia hammamizga ma'lum bo'lgandek bu g'uljidiki g'ulji xalqimizmi 8 avgustdan boshlab ta nchibiz mayli harimiz bo'lsin kundalik habrimizni bo'lsin məşə öyəyə qamal qılış cinayətigə qançılığan qətim tə 26 noyabr gəçə çıqqanlıq narazılıq bildirib küçələrə çıxanlıq aid görünüşlə xəbərlərini biz köp bəlgəndik. Qızdımı bu qətim yenə küçəyə çıxıb qarşılıq göstərdi xalqımız. Xoş, yenə bir xəbərimiz gəlaydı. Ürümçüdəki ot apıtının təfsilatı aşkarlandı mövzulu xəbərimiz. Əlvelə təqdirli körmələrimiz. Xday tajovuzchilari jinoyatchilari bu shuncha vola hatto shu urimchida yashayotgan xitoy oqqulari xitoyni bayonotiga o'tgan hafta biz taviy xitoy qattiq tillan shaklda haqoratlagan shaklda san xaliqni bu yerda sarangchaqlaasn o'n odam o'ldi to'qqiz odam yorlandi ded bu jinoyatlarni yushirisha putun kuch bilan tirishqan bo'lsinmi har xil körnüşlə, video, avazla həm təxçidən yana nurğulğan əsli buğğan işininki texma təfsili halatını içpədəmdi. Ot ptim bu şu tunğu tutaşqan ailə azalarından biri moğriət yaşayıtqan bulub. Məsələn mə bu şu abay çıqqan qeyrəndişimiz bu şu dostlara içinishlik ot abının arxısında Xitayının Şərq Türqustan xalqını qırğın qılışdıq mahini yshurin g'alliqini oshkor qildi dastlab o't tutashgan vaqtida uyni to'qqichlab ishlatgan bo'ldgan kichik televizor bor bo'lib farzandlari e, shu e, oyilniki boshdi başlı boshlig'an ayilniki karton film ko'rayotgan ekan uygisi farzandlar karton film ko'rayotgan vaqtida xo'rdoqqa tushibyotgan ekan shu jarayonda oynin to'ki o'chgan bo'lib chiqib qarasa bexatarlik ua tushib ketib uhatni qayt ko'tarib ko'tirib qo'yib ishini qilib olgan birdamda ekan şu aildeki şu öğlen kızı öğlen çıkıp ketkerlikin etkan çıkıp karşı ot tutuşup küçük bir başlıkan körüp korkup ketip oldurak rayon emel dalırga mevlum kılan hemiz bütün aile öğlen hemiz ne sırtından takip ettikleri kadarla ya ki simbilen ya ki su kepşerler bu şekilde takip etkendikin derhallam telefon hemiz telefonda ba bütün rayonun emel darlığı,

uyning eshikini taqib etib la o't ketgan ishigini taqib etib o'n beshinchi degan tadi bu tunjiq etim tutashgan o't darhol uyadiki u oiladagi kishini eplam bolalarni eplam ishikni taqib ibchiqib ketdi qarab o'qayli bu boshlanganligini shuning bilan binodan tushib ketgandan keyin amaldorlar hatto tokni o'chirmasdan uni binolarnitokni o'chirmasdan uylarniki kichik bolalarni ush ktdishu o'n beshinchi qavatniki lekin hatto shu o't tutashgan oilni uduldiki ichki oyilga xabarmi qilib qo'ymay yoki ularni eshiginimi ecatmay tushib ketdii qastalik bo'lgan jinoyatni qorapoai ichki qavatga tushib ketgan -qü lekin usti qavatdan ichki uymi kuyib kulga aylangan binonig ang ustidiki ikki qavat chalibuli ko'ygan bo'lib jami sakkiz uy kuyib kulga -qü aylandi bu qiaha bo'lga bu jinoyatlar hammasi aian bu ovozlar vahavjiga chiqqan vaqtda o'tniki endi bu guvohchini aytishicha o'tni o'yga tutishi xitoy rejimiga bahona bo'lib borgan bo'lib bu voqea orqali xitoy o'zini sharq turkiston xalqini qirg'in qilishdan iborat razil mahsdini oshkori bildirgan lar o'tni o'chirishga ruxsat qilgan taqdirda aslida boshtlam suv bir o't yeydigan shaklda shioada e, bildirgan shunaqiab e, o't o'chirish biz o'tgan haftamidedi tafsilotga kirmayman shunchalik e, yaqin joyda o't o'chirish idorasi bo'lsini sakkiz u metrmi yaqin o't o'chirish idorasi to uch soat kishi kamiganlii bo'lmasinidi va qastalik bilan kaygandan keyin uyoa sui yetkdeganda ko'rinishlarni hammasi ko'rdik qanchalik shaklda xitoyniki bu meslini, bu jinoyatnin keynida kuyib o'lsin degandek e, qastarlikning yushuran ekanligi iniqli chiqib turdi bu shekli va shunaqla xitoy e, rejimi obatni borliq mas'uliyatini numus qilmasdan o'yning igiliriga ortish orqali o'zini jinoyatini bu qil hatto biz o'tgan yaft bimadikku e, hatto bu shu xabarlarda uynin egisini so'raq qilinayotganlii e, chiqdi ra shu darajada numussiz ham o'ylab boqali hatto numussizlarcha shunchalik butun hamma odamning odamni telefonda boboshquryotan binoni eshigini sirtidan bosh qurdigan maxluqlar va binoni ichidan butunlay har bir oilaga masul bu kadrlarga bildirsini Lekin nasib qilib qo'yinglar deb parvasla bir insonni hayvuni bo'lsinmi bir qo'tonda yugurib chiqib uni qutqizish uchun harakat qildila bu darajada qastalik bilan qilingan e, jinoyatniki uch ekanligi albatta tafsiliy holat nurg'un ovozlarnii ko'rgan bo'ldik hammamiz balki olgan bo'lishimiz e, mumkin bu shaklda e, biroz tafsilot oshkorlangan bo'ldi bu haftada. xo'sh yana bir xabarimizga kelsak

bu hafta jaryon ihida urg'un davlatlarda masalan shvetsiyadan boshlasak uyg'ur ma'rif uuhsh Uyuş, uyushmasi tashkil qilgan yani bu namoyishda shvetsiya parlamentini oldida bu avstraliyaniki uni oldida shvetsiyani namoyishi e, bi e, so'lab qo'yib o'ltirish ya'ni ot ko'ydirib o'ldirish jinoyatiga qarshi uyg'ur marif uyushmasi shvetsiya parlamentini oldida namoyish o'tkazib e, ham sheidlarimizga bu yoqda e, vafot bo'lgan qarindoshlarimizga duo bo'ldi va shunaqlab mana bu parlamentning oldidagi qarindashimiz qilgan namoyish avstraliyada o'tkazilgan namoyish kelsak adeeti shahrida o'tkazildi e, parlament binosi oldida e, avstraliyadagi shunaqlab e, buni avstraliya sharq turkiston jamiyati tarafidan tashkillangan namoyishga e, xalqimiz bu yerda qatnashib hatto bu namoyishga lagir şahitlerden şu anda faaliyet buluyorduk. Kalbi Nur Sıdık bilen Ömer Bekali efendim. Kalbi Nur hanım Ömer Bekali efendim bir yerine katlaşıp lagirdeki ıhtayla hem bir yerdeki bayanatlardı mı? İhtayla cinayetleri, ölümcüdeki bu cinayet. Tunus Turluğundan sırt lagir şahitleri mi bir yerde güvallık beydi. Şundakla e, şu Namaz'da hem lagir şahitlerinin ki efendim ya da e, cemiyetin Avustralya Şarkı Türkistan cemiyetin muavin reisi Taş Mehmet Hacı e, ziyaretimizi kabul edip, bu işgelerinin lagir şahitlerinin ki e, Avustralya'daki ve dünyanın herkese çaylarındaki kılgan hizmetlerini muayyalaştırıp, e, davamızın tunuş, tun tuş babedin e, kılgan hizmetlerini takitlep ödü. E, 30 gün bir günü İstanbul'da mı yani namayış? Devamlaştırmış o karşılıklı namayıştır. ko'rayotganimizdek xitoy konsulxonisininki endi o'tkazilgan oldida o'tkazilgan namoyish sahar bilan boshlandi to ischigacha kirgan bo'lib bu namoyishi nashrimiz uyg'urlar sheitlarni buninki xabarini birozdan keyin mush xabarga ulab lashu o'tni kuyib vafot bo'lgan shu aile, bir aile kişilerin ki. Kameranın sağlamı, oğlu o. ve kızı çıkıp bir yerde bütün bu ceryanların hepsini tefsiri tanıştırdı muhbirlere eylenge. bu cinayetin kandak bir şekilde bu paciyanın yüzbegerlikini bildirip namayış çıkıldı. Elbette başka yana çok küçük namayışla bu hafta ceryanında bulup öttü. Ağız tıklam haberimizde öteydi. Muşu xitoy konsuligi bo'lgan xitoy konsulxonsi oldidagi namoyish sharq turkiston maslisini turkiyada qaytadan kun tartibga Mavzu mavzuiai Yuqoridagi dal shu videoni chiqarsak bu yerdagi e, bu namoyish yuz bergan bu namoyish jarayonida xalqimiz shunchalik e, fojiani e, ichida ko'ngillari, qalblar puchlangan bir shaklda turib atgan e, bir payitda bu namoyish jarayonida o'ttizinchi e, noyabr saharde o'tkazilgan namoyishi bu yerda bir e, abay deganimdek shu qamarnisaxon marhum qamarnisaxon o'g'li e, muhammad muqatnashib e, ziyonkaska uchirgan onasi va barliq qayrindashi haqida guvohlik be bu yedi bir saqhi amaldari saqchilarni boshqirigan bir amaldor mana shu ishlatgan so'zi sizlarni qbu deganda qo'pol shaklda qilgan muomiisi bu albatta naq nurg'uldir na ijtimoiy volard bu faqat bizning xalqimiznham emas turkiyadagi butun siyosiy tashkilot va barliq xalqni e, ijtimoiy işte, for vositalara qaraydigan bo'lsak u kun butunlay e, g'ul'ug' -gulu ya'ni bu ibodini qandoqsiga uyg'ur qarindoshimizga bundoq bir ishboadini ishilalidi deb darhol buni vazifaini elish to'g'risida turk xalqimi biznin bakrak e, inkas bildirib jiddiy shaklda hukumatga e, besin bo'lganligi uchun shu aman bir birdamdanam shu kuni amniyat e, bexatarlik idorasi ya'ni turkiyadaki idorasi istanbuldaibayonot e'lon qilib buydiisula ishiilgan so'zniki doğru bu mağallıkını, e, emiliyette bir yerdeki e, hata şünül ve evet, bu namayışçıların ki e, aslında bu e, ruhsatsız namayışı ötküzül geldi ki amallık koğduğu uçuk adımlarının vazife cirakalı içeriyende söz ibarilerini işletip kalıp bu mesleğe alakadır hizmetlerinden tekşürlü vatkalıqı, nazarat kılın vatkalıqını bildirdi hem de, bir hatarlık idaresi. Onun kendini çüştüğün ki lan, içki seri, Süleyman Soylu efendim bu e, yazma yazmış şekilde bayonot e'lon qilib e, bu e, aloqador amallarni yuqoridagi namoyish jarayonda ishlatgan yani bu so'zi qilmishi uchun va e, afv absusn e, bildirdi. U bayonotia yana Turkiyadagi e, uyg'urlarga ko'ngil bilib, e, turkiyaniki hukumatniki uyg'urlarga ko'ngil bilib bolib Uyg'ur uyg'urnashra uzun muddatli iqomat masalasi fuqarolik berish masalasi bo'sun bularga e, hatto barliq masalalarda nurg'unataliva uyg'urlara ayrim shaklda e, muamin qilyotganligi va bun ki bu muaminni davom Yani uyg'urlar ayrim bir shaklda qilinayotgan bu alohida muminni davom qildig'anligini ilova qildi so'zlarga va shundaqlar istanbuldaki bu namoyishmi uning keyndimi yani davomlashdi degandek e, konsulan oldigi namoyishlarni xalqimizni e, bunina Ürümçədəki cinayətə narazılıq bildirib qılan namayişlər davamnaştı. Xoş, yeni bir xəbərimiz gəlir. <coughs> Şərq Türkistan üçün "Avaaz çıxıraydı" təmasda xəbərat yığını keçirildi. Xəbərin başı diqqətimdə bu həftə əsasən cəhətdən, yəni bu Ürümçədəki Çin-in bu vəhşi cinayəti Türkiyə və dünyaniki barlıq uğurların köntərsibədiki əsaslıq məsələdirsək oldu. Bu məsələnin cümləsindən ə, ilib berilgan bir axborot e'lon qilish yig'ini birinchi dekabr tushdun burun turkiyadagi eng cho'ng ijtimoiy ommaviy tashkilotlardin biri bo'lgan ihahaning boshchiligida ihaha fatiikimarkazida sharqi turkiston uchun ovoz chiqirayli temasida axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazildi mazkur yig'inga ih boshlig'iidm shunai xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi xalqaro ko'chmanlar huquqi jamiyatining hamkorligi bilan birlikda bu axborot e'lon qilish yig'ini ham ihahniki ham xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birliki va xalqaro ko'chmanlar huquqi jamiyatining hamkorligi bilan bu uch chong tashkilotni hamkorligi bilan o'tkazildi bu axborot e'lon qilish yig'ini e, yildirma pandaan yildirmaandeb so'z qilib bu yig'inda xitoyning kalgusida dunyoni vayron qildi xitoyda rahim shafqat deydigan narsaning yo'q <laughs> ekanligini ammo islom dunyosining <laughs> xitoyda manfaat elish ko'yda ekanligini uholatda turib dardi xitoyni manfaat etlish xitoy isholiyat ostidagi xalqlarni vayron qilgandan keyin navbat islom dunyosiga va boshqa davlatlarga keldi ogohlantirdi bu odamnin so'zi butun dunyoda islom dunyosidagi <laughs> <laughs> barliq davlatlarga shu davlatnin tili tarqatildi Çünkü İHA'a Türkiye'deki en güçlü teşkilatlı ama mühür teşkilatlarından biri Bulup mu bu adam acayip tunulganı, barlılık İslam dünyasının hem mi yerdeki de, var Çünkü bir yerde ciddi şekilde agahlandırdı. Herkes ham hıyalı kılmıyor ki, nöbet aldı olan sanan kildi, onun başka İslam dünyası bunun aldığını ilişki için, Hıhtay'ı bilen kılıp atan soğudularını tok tutup, Hıhtay'ı imbargo yürgüzüşü bildirdi.

bu nijisqi bu jinoyatlari uylarga qamab xalqni och quyib o'ltirish amdi uyamagandek bugun o't opitida o't opiti ya'ni nomda amiyatni ko'ydirib o'ldirish qastalik jinoyati deb atadimiz bu shaklda numus qilma o'lgan insanların deməsin 10 adamın həyatını ayırdı digəndən ibarət bunu deyə bilərdikini bu adukat əfəndim söylədi. Amma xalqara axbarat vasitələrdə və Vətəndən çıxıb atqan, Şərq Türküstanda çıxan aşadiki xalq müxtəyinin mənzə qılıb qılıvaqan gəplərdə 44 kişinin həyatını ayırdıqanlıqını aşkarlab söz qıldı. Arxadan Xalqara Şərq Türküstan Təşkilatları Birliyi rəisi Hidayətullah Oğuzxan əfəndim söz qılıb Şərq Türküstandakı xitanın cinayətlərinin faqatla bu qədəmki

ko'ydirishib jinoyatida vofot bo'lgan qamarnasa xon abdurahmonni o'g'li muhammad bilan e, qizi e, sharofatmi qatnashib buydiki o'ziniki hatto e, buyi muhammad dediki osha o'zinin dadisi bilan okisini darhol qo'yib chunki ulamo o'n nechi yildan hukm qilingan shunda yoan bahanda bilan tutqun qilingan ekan m onasi bашка qarindаш ilan uydө турibаткан экен hammasi bu pojiani ichida vafot bo'lib ketyapdi bu haq guvohlik bo'ldi sharofat qizi sharofat xonimni o'ziniki his qilganlarini ko'z yoshlari orqali bildirdi biyade, e, et, bu yerda sharofat xonimni va bu yerda bulingan har bir so'zlar qisqa shaklda har xil tillarda taqilib nechi millionlag'an insonlar ijtimoiy vosda tarqitildi ko'rildi bunqa xo'sh yana bir xabarimiz kelayli oltioyda yetti odam to'nglab o'lgan mavzuli xabarimiz qadrli ko'rmanlarimiz bu jinoyatlar yanada shu xitoyninjinoyati o'tgan hafta va uning oldidami biz xitoyningshu e, atalmish yuqumni yo'qitimiz degan bahonilar bilan vatanda Кәпіла қа үрімчілік соғық, алтай мұна айты соғық әміз біліміз. Бүшіндің ә, елі әдімі, еш қандық рәхім қымастын, жиғы бөліш, айрым көз үш дегендік, кәпісі ман, кәпі қоқшайдыған, миллионлыған, мұңлыған, он мұңлыған, яна сүйліват қалдықы, шу әді қалықның, ашайғы солныват қалдықыны көрді қанды. Мұшы соғықты мұ, қазақ қалқымыз ішкерлікі бүлдірілдемді ақпаратлады. yigirmanchi noyabrda shu altay viloyati sog'oq noldun toban qirq sakkiz qirq sakkiz butun o'nda olti gradusga tushgan bo'lib yetti odam sog'uqni tonglab o'lgan vaa hayvonlar tonglab o'lgan hayvonlarni suratlari bor e, mol chorvalarnikimi e, e, xitoy axborot vositalarida bu e, bildirilishicha shu altay shahri oltay shahardalari yigirma sakkizinchi noyabr kachda uxtirish chiqarib qattiq sovuq sababli shahardagi ma'lum qurilish o'rnida qurilish qilayotgan yetti nafar odamnig to'nglab o'lganligini e'lon qilgan yigirmanchi e, noyabrdan boshlab oltay viloyati yaqinqi o'n yildan buyongi eng kuchli sovuq havo rayiga duch kelganligi bildirildi ham xabarda e, bu sovuq e, havoga qo'shilib kuchli shamol shivirg'on qatorliq e, bu qattiq sovuq yuz bergan bo'lib bu yerda nurg'un qatnash yo'llarini to'silib ketganligi va shundoq bir sharoitlarda yuqorida diqqat qilgan bo'lsak mushxabarga ya'ni bir ma'lum qurilish o'rnida xalq bo'lsa butunlay ya uyda yoki bo'lmasa atalmish kuzatish markazlarida qamalgan bir sharoitda bu ıı, yetti odam bushu xitoyniki jinoyatlardan birsi yigirma yettinchi noyabr shu joy vaqtda soat o'n birdan o'n minut o'tganda shu e, sakkiz odam to'nglab qolgan ekan jiddiy qutquzishga oli birilib yetti odam burun o'lganligi e, bir odamniki qutqizib e, olinganlii bildirildidemak de bizga ko'ringani bu bir qonchitan ko'rinish bo'lgan bo'lsa mayli o'limchidi bo'lsin voyoki boshqa vatanımızın arkası şehir yezilirdi bulsun, oyla bakaylı. Soğuk, kış kirdi. Ama numussuzlaca bu yukum, atalmış yukum yok çünkülik şünkilik paskına şerait. Ee, insan i̇nsan, hayvan mı yaşayamaydı? Hani i̇nsan tükül. Aşındak şeraitlerdi ki yalaki bu teke e, kamal boşluğunu tükün yok. E, ee, şünkilik soğuk yalda. Sancı, qo'rlab buyri selinyotgan yangi selinayotgan kanketganyelag seinyotgan bu narsalarni ko'ryapmizi qancha minglag'an qancha o'n minglgan yuz milglog'an insonlarni shuy solai lekin alloh bu jinoyatchilarnin bu nimissizlarniki niyitiga bu qabih niyitiga yetkizmasligini umid qilamiz albatta o'limchiniki bu oxirgi jinoyat sababli vatanımızın içi, Xitay'ın içi, bütün dünyada hem, Büyük bir gün bunu tilgan Amerika'dan tutun, bütün Avrupa hem şehir şehirlerde, Hong Kong'da Xitay halkı, Xitay hakimiyeti bu cinayetçilere, komünistlere karşı, kendi kölemde bu Akkagaz hareketi, narazlıkını başlayıp, kılıvatıdım. İnşallah, ıı, öz işçiden parch parch bo'lib parchlanib bir birisini yeb oxirgi natijamiz shu bo'ldi en ixtiyor jinoyat oldida buni padpursatda kili yiroqaemas deb qaraymiz butun kuchimiz bilan hammamiz qo'limizdan kelgancha xizmat qilishga majburmiz xizmat qilishimiz kerak chunki boshqa millatdan bo'layotgan biz bilan hech aloqasi bo'lmaganlarni maydonlarda bizlar uchun uyg'urlar uchun chiqayotganligini so'z qilayotganligini yig'layotganligini ko'rish har bir uyg'ur hozirgicha çı ovoz chiqarmagan bir eg'izma gap qilmagan uyg'urlardan tartib xitoyno chiqib ketganligiga chidmay ba'zi yevropa davlatlarida bir isboda bildirib o'zini ijtimoiy fikr vositlarda gap qilganibort demak biz o'ylanishimiz bu manzir oldida bu tabiiy jinoyat oldida qalbimizni silkib o'tishimiz kerak bu maluladan qutulmay turib to'liq qutulmay turib aslo bizga xotirjamlikni bo'lmaydiganligini to'liq tushunib yetishimiz kerak deb qaraymiz alloh umrbasiatiki kundlik xabarimizni ko'rishgucha va hafta oxirida haftli abriz ko'rishgucha omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh